Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari, hurmatli Rahmatli Uz kanalini hurmatli obunachilari. Bugun hafta kuniga shanba 21-iyun sanasi hammangizga qutli, barakotli kelsin deya yangi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha obzorlarni qilib, narxlarni qo'ldan kelgancha arzon qilib qo'yib berish harakatidamiz. Xudo xolasa qo'zi qo'chqorlarning go'zallari, oyoq qo'li uzun-uzun yiriklari kelgan. Quloq boshlari akalar bir 80% butun, qolganlari ozgina-ozgina eni bor. Bemalol qo'pollik ishlasa bo'ladigan holatda qolgani ham mana. Bular qo'zilar Alloh xolasa sifatlari juda go'zal. Hammasi hisori qo'chqorlar bir qo'ra. Olib chiroyli baraka topadigan qo'zi qo'chqorlar Alloh xolasa. Akalar soni bu yerda 16 bosh, bari qo'chqor, sog'liq yoki pichmasi yo'q. Yedishchilari, sog'liqlari hammasi sinovdan o'tgan. Xo'p, kecha yetib keldi qo'zilar, yedishchilarini, sog'liqlari, oyoq qo'llari hammasiniki butun. Dumbalari ham tikka dumba, hammasi olib chiroyli baraka topadigan qo'zi qo'chqorlar. Mana. Bir boshdan hammasini ko'raverasiz Alloh xolasa. Bu yerda soni 16 bosh ekan. Bularda eng muhimi bularda akalar hamma narx ko'tarildi, ko'tarildi deyapti. Haqiqatan ozgina ko'tarilgan ham, lekin eski narxda qo'yib beraman Alloh xolasa akalar. Like'ni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb kelsalar ham bo'ldi. Mana podpiska bo'lmaganlar akalar like'ni bosib, podpiskani bo'lib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Xudo xolasa qo'zilar yangilari yetib kelgan. Yangilaridan bexabar qolib ketmanglar. Mana soni 16 bosh. Bari qo'chqor. Xudo xolasa ularni videoni uzoq cho'zilishi kerak yo'q. Bo'ladigan joyi hammani qiziqtiradigan joyi narxida. Narxi 3 million 200 ming, 3,5 million, 3 million narx ham yo'q. O'sha eski narx 2 million 700 ming so'mdan akalar xonadoningizga dastlabki xizmat ichida hammasini bir joyga olsangiz kirib boradi. Endi 5 ta, 10 ta olaman degan aka-ukalarga ham ilojini boricha ozmas pulisi bo'ladi. Yetkazib beramiz Xudo xolasa. Aloqa chiqasizlar, Xudo xolasa qo'zini go'zallari kelgan. Tikka dumba, oyoq qo'llari uzun-uzun bo'ladiganlari akalar. Cho'jon. Qo'zilar ko'raverasizlar. Go'zal, Xudo xolasa olasiz, chiroyli baraka topasiz inshaalloh. Mana 2 million 700 ming so'mdan akalar dastlabki xizmati vodiy bo'ylab Toshkentgacha mutlaqo bepul. U yog'iga endi ozmas yana kelishadigan joyi bor. Kelishamiz, Xudo xolasa aloqa chiqasizlar inshaalloh. Qo'zini go'zali, sog'lomi yetib kelgan. Quloqlari butun ko'prik. Xudo xolasa aloqa chiqasizlar. Xo'p, ikkinchi partiyaga navbatni beramiz. Sovlig'idan so'ragan aka-ukalarga sovliqlari ham bor akalar. Hisori qo'zini sovliqlari go'zallar. Voy, yurgizib. Qura. Akalar navbatdagi qo'zlarimiz Hisori zotli qo'z sovliqda urg'ochisidan so'ralgan aka-uka do'st birodarlarga haqiqiy go'zallaridan 7 bosh kelgan akalar 6 oylik atrofida to'g'riga o'tar variantidan akalar. Shuni olasiz Xudo xolasa sentyabrda qo'chqor go'zaldan bitta qo'shasiz Xudo xolasa o'zingiz qo'lingizdan yosh variantidan chiqib kelaveradi akalar Xudo xolasa mana. Soni 7 bosh akalar 6 oylik atrofida oyoq qo'li uzun bo'ladigan tikka dumba variantidan akalar. 6 tasi ham suyaklari uzun-uzun bo'ladigan variant akalar. Olasiz Xudo xolasa mana olib chiroyli baraka topib ko'paytirib yuringlar akalar. O'zimizda ko'paygani yaxshi qo'z qo'chqor sovliqlar Xudo xolasa. Mana soni 7 bosh 6 oylik atrofida akalar orqa oldi o'ta kelishgan. Zot olishga juda go'zal variant akalar. Hammasi urg'ochi, tikka dumba, osilib ketgani yo'q hech qaysini. Bo'ladigan variant mana akalar. Qo'zini haqiqiy qilichlari kelgan. Mana oyoq qo'llari o'ta uzun. To'satsan. Mana akalar. Oling, Xudo xolasa ularni ko'paytirib chiroyli barakani topib, yana aloqa chiqaring akalar. Xudo xolasa bunaqa qo'zilarni yana ham yetkazib berish harakatini qilaveramiz. Soni 7 bosh 6 oylik atrofida akalar. Tikka dumba variantidan hammasi urg'ochi. Ko'paytiraman degan aka-uka do'st birodarlarga jo'natib qo'yasizlar. Videoga like bosib, kommentariyalarda otangga rahmat deb kelish esdan chiqmas akalar. Xo'p, bular narx akalar bo'ladigan joyi 2 million 800, 3 million narx yo'q. Bo'ladigan akalar 7 tasini bir joyga 2 million 500 ming so'mdan dastlabkasini vodiy bo'ylab Toshkentgacha inshaalloh yetkazib beramiz akalar. Qo'zilar o'ta go'zal, oyoq qo'llari uzun uzun, go'zal variant. Yuzlarini ham qarang, qo'zilarni yuzlarini. Xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar. Ikkinchi partiyamiz urg'ochilar, soni 7 bosh. 2 million 500 ming so'mdan ketdi. Shoshiling akalar, tez aloqa chiqaverasizlar akalar. Soni o'z ortishi ko'p emas, bir 30-40 tacha qo'zimiz bor xolos bugunga. Xudo xohlasa aloqa chiqasiz inshaalloh, aloqa chiqaverasiz bemalol. Qo'zini go'zali kelgan. Hop, bundan keyingisi akalar 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq varianti bor, 4 oylik atrofida. Hop, keyingilarga navbatni beraveramiz mana qo'zilarimiz. Navbatdagi qo'zilarimiz aka mana akalar mana 4 oylik atrofida qo'zi, qo'chqor sovliqlar. 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Go'zalidan akalar, haqiqiy hissorisidan olaman degan aka ukalar aka. Soni 6 bosh. Soni 6 bosh akalar. 3 tasi qo'chqor, 3 tasi urg'ochi. Xudo xohlasa olib chiroyli baraka topadigan go'zal qo'zi sovliqlar. Sovliq qo'chqorlar akalar mana. Qarang. Qo'zilarni. Mana, Xudo xohlasa haqiqiy go'zallar.